Dasturxon taysinga tikinga uy berar. Bu tashkilliklaring meni taysinligimga ishonmaydi. Ishonadi. Qishloqdagilar 20 yil ishlagan, shahardagilar ham ishonadi. Tushundingmi, o'zbekcha gapirma. Inglizcha ham bilmasam, qayoqdan o'zbekcha gapirmayman. O, yedi bo'ldi vsyo. O, yetsa inglizcha bilaman? Ha, inglizcha bo'ladi. Nima qildi? Komil vulkanizasi bor-ku. Shu mendan bir oy oldi 300 ming so'm olgan. Telefon qilaman, ko'tarmaydi zanglar. Min qara chinning yaqtirgan bo'yaqarimiz bilinsin. Star House'da qanaqa narxlar? Xonadonlarimizning 1 kvadrat metri 4 million 95 mingdan boshlanadi. 4 million 95,000! Oh, yeah! Xonadon ichidagi qora remontini o'zimiz qilib beramiz. What did you say? Are you say black? No, black remont. Sorry. Birinchi 25 ta xonadon sotib olgan xaridorlar Tracker avtomobilini yutish imkoniyatiga egadirlar. Friends to five people. Beep beep. Tracker? Yes. Oh, yeah. Good. Yes. Star House. Good. Yes, okay. Propiska Nyu-Yorkda bo'ladimi? Okay. No, Mike, no. No! Komil inan! Qayoqda yuribsan, nima telefon qilsam olmaysan, ha? Anaqa tegirmonni oldi ham qochib ketding. Vulkanizasangdagi baloningga qo'shib deyishaman, tushundingmi? Tilpanimni ko'targin, hozir uyib olay, o'zim qilaman. Ana, o'xshamadi? Yo'q, bizlar sirkda ishlaymiz-da, bizlar hazillashuvdik, men eshigiga boqaman, bu fokuschi. Foks ko'rasizmi? Qani? Ana, bizlar sirkda mana shunaqa bashara bilan yuramiz-da. Kirishi bashara bilan eshak boqamiz-da. Men eshak boqaman dedim-ku sizga. Star House, faizli makon. Bizdan xonadon sotib oling va Tracker avtomobili yutib oling.